Savol. Hammaga salom. Biz hozir Xorazmdagi birinchi raqamli innovatsion texnologiyalar ta'lim markazi Data o'quv markaziga eksklyuziv sayohat qilamiz. O'quv markazimiz faoliyat boshlagan 2 oy bo'lishiga qaramasdan, hozirda bizda 100 dan ortiq yoshlar tahsil olmoqda va yo'nalishlarimiz 4 xil yo'nalish. Bu videomontaj, veb dasturlash, Android dasturlash va arxitektura va dizayn yo'nalishlarida yoshlarimiz tahsil olmoqda. Ta'lim jarayonlari esa barcha uchun qulay bo'lishi uchun va natijaga tezda erishishimiz uchun 100% amaliy tarzda bo'lib o'tadi va bir guruhda 9 nafar o'quvchigina tahsil olishi mumkin bo'ladi. O'quv markazimiz Urganch shahridagi Hub Dartel Coworking markaz binosi hududida joylashgan va bu markaz Xorazmdagi yagona coworking markaz hisoblanadi. 3 oylik kurslarimiz tugatgan o'quvchilarimiz uchun yana 6 oylik bepul kurslarni ham tashkil etamiz va bu bepul kurslarda qatnashish uchun o'quvchilarimiz bizning alohida maxsus imtihonimizdan o'tishlari kerak bo'ladi. Har bir o'quvchimizning shaxs sifatida rivojlanishi, fikrlash qobiliyatini o'sishi biz uchun juda ham muhim va shuning uchun har yakshanba kunlari professional mutaxassislar ishtirokida xuddi mana shu joyda o'quvchilarimiz uchun alohida master-klass va treninglarni ham o'tkazamiz va bu treninglarda ishtirok etish bizning o'quvchilarimiz uchun mutlaqo bepul. Biz lider yoshlarni bir joyga jamlashni maqsad qilganmiz. Sen ham kuchlar davrasida bo'lish xohlaysanmi? Dardimizga ishonadi. Sen chi?